Bunday kelsangiz, akalar, buni qarang. Hovlida bitta semental tursa-da, shunaqa bo'lsa. Buni qarang. Mikki, bitta Avlikol, bitta gibridi bor. Qolgan hammasi Semental. semental. Австрийский, российский aralash. Mana buni qarang. Mikki Mouse ham juda chiroyli narsa ekan. Hozir Instagramga qo'yib yuboraman, akalar. Kimga avval nasib qilsa. Nech pul mana shu? Xo'p, Hozir Qaydan semental chiqsa ham? kattaligini qarang. Buni o'zi qanaqa zot ekan buni o'zi? Unisi aka semental, смешанный aka. Смешанный. Buni o'zi endi o'zimni molim bu, aka. Polvoni qora qizili. Orqalar. Qora qizilni shox. Hurmatli obunachilarimiz, arzonchi Hamidullo ukamiz uylarga kelganmiz. Xudo xohlasa, narx-navoni mega mega arzon qilib yuboraman deb aytdi. Videoni bo'lmasa boshladik. Hammaga assalomu alaykum, Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Pichoy mahallasiga, o'sha optinchi Hamidullo ukamizni uylarga kelganmiz. Bugungi sanamiz 24-iyul, haftaning muborak juma kuni. Biz video syomkani boshladik. Rosa quyosh ham chiqib berdi-yu. Hamidullo ukam, qalaysiz? Aka, yaxshimisiz? Obunachilar bilan. Charchamay, obunachilar. Charchamasdan. Yaxshimisiz? Semental juda bo'ldi, lekin Ha, aka. aynan. Lekin sementalni sotdik. Necha ham xaridor bo'ldi? Kimga Sotdik. nasib qildi endi u? Ohangaronga sotdik. Xorazmlik akaga 4 kishi baraka sotdi, bergandik. adashmasam, haligi. Baraka bo'lgan yo'q edi-yu, mashina. Ha, Xorazmlik akaga sotdik. O'zi so'raymiz, просто mashina chiqmay Mashina, qolgani ha, uchun ishladi, iloji ishladi. Заказ tashlayman aka, to'xtang, iloji yo'q. To'g'ri kelmayapti bizga deb turib chiqara olmadik, lekin to'g'risi. Akalar Qo'shib ham berdi, 122 Tolash ham bo'lib ketdi. Haligi tilla nima qiladimi deganlar ham, tillasham deganlar, negativlar to'lib ketdi, lekin molni bilgan odam olaverar ekan. Molni bilgan odam olib bo'ldi lekin. Oldi-yu, lekin bitta o'sha odam yaxshi qilib qo'ydi hoji aka, to'g'risi. Ha. Endi unga boshqa beramiz, xudo xohlasa. Ha, xudo xohlasa. Bugun Bizni xudo xohlasa nimamiz, akalar, mashina topolmay qoldik. Vossiq bo'ldi shu gullar, Havo aka, to'g'ri, juda. to'g'ri, to'g'ri. Qanday bo'lmasa ketdi. Hoji aka, xudo xohlasa, bugungi 3 partiya molimiz bor. Hop, Videoni Mickey oxirigacha Mouse. ko'rib so'radi. Qora Hop. qizil Greenford. Ang bitta hozir qarang, bu partiyamiz 12 bosh. Ikkita Mickey Mouse, bitta Angus, bitta limuzin, qolgan keyin semental, Greenford, shunaqa, hoji aka. Bugun bitta ish qilaylikmi? Ha. Qarang, qisqa bo'lsin, lo'nda bo'lsin, bitta o'tkazaylik. Nima? Har doimgidek. Pauza olib turaymi? Bo'laveradi. Aka, yig'ib oling mollarni. Emas. Bo'ldi. Uchalasizmi, aka? Mana Qani? uchovidan boshlaymiz. Akalar, Mickey Mouse bo'yi Mickey Mouse. 120, semental смешанный. Semental смешанный, yana semental 18. смешанный, yana. Uchta. Uchta, hop. Xo'p, semental смешанный larimiz 23 million so'mdan kam bor. Voy, молодец. Mickey Mouse'imizda 21 million so'm kam bor. Iyo. Ana narx, aka. To'rovini oldim, uchovini oldim degan joyga, hoji aka, 65 million so'mga uyiga yetib boradi. Otangizga rahmat. Bo'ylari 65 1.15 dan million so'm. oshiq, yedishda sog'ligiga javob, orqa to'yga, karabga op hamma to'yga. yoq konkret mana. Qani, qani. Uchalasini oldim 65 million so'mga mana yetib boradi. Hamidullo. So'ramaydan qilib yetib ketaveraman. Hamidullo, qarang, narxni yordingiz ekan. Mana shu mollar ikki mahal silos bilan, akalar, bir piyaladan kunjay berib tursiz, bor, shunaqa suvlanib ketadi. O'shanday gap, hoji aka, videoni boshida aytib ketsak, mol hammada bor. Ko'rib oxirida kelsa har doim aytaman, hoji aka. Ishni bitiramiz. Ha, oxirida kelsin, boshida kelib qolsa ish bitmay qoladi. Oxirida shuni hammaniga kirib kelsin, keladi, 5 minutga bo'lmay ishi bitadi. Agar bundan arzoni bo'lsa, 64 millionga qilib beraman aka. Keyin Shu. aka, oqta yurishmasin, 60 ga qilib beraversizlar. Oqta yurishmasin shu. Bo'ldi. Osil maza qilsin. Bo'ldi, tamom. Akalar, bu narsani qarangda, mana bu shu полторашка bo'lib bo'lgan ovoz. Hozir mana shu 22,5 mingga to'g'ri kelyaptimi hozir? 1 million olib tashlaganimizga? 22 endi bu. 22. Voy, malak. 22 million. Voy, malak. Ichida Qani? limuzin gibrid emas, hoji aka. Limuzin gibridimizni qarang. Mana buni qarang. Ajoyib, ajoyib. Juda kelib yuborgan narsa. Necha pul beramiz? 25 million so'm kami bor. 25 million so'm kami Kami bor. bor, xudo xohlasa. Aka, polvon narsa ekan. Qancha o'tadamiz? Hoji aka, 24,5 million so'mga 24 ga olsin, aka, unday qo'shib yuboramiz. Olsin. Agar arqonga berasiz, yana ham bir polvon ko'rinadi. Polvon bo'ladi. Bizda shu mollarimiz polvon, просто orqaga berilmaydi. Qani? Xo'p, mana hoji aka. Endi mana sementalimiz. Sementalcha, mana. Qani, qani, qani? Achcha. Voy, молодец. 1.10 oshiq bo'yi. Ha. Necha pul buni? Men So'ramayman. 25 kam bor. So'ramayman. 24 ga bu ham ketaveradi. Gap yo'q, zo'r gap bo'lyapti. 24 ga xudo Yana xohlasa. so'ramayman. Yo. Endi mana Mikki. Mikkini ham juda boshqachasi, hoji Ha, aka. xo'p. Mikki bilan Angus ekan, hoji aka. Ikkalasi, qani? To'xta, to'xta, to'xta. Bo'ylari 1.20 dan chiqaveradi bularni. Xo'p, lekin quyuq ekan Angus. Ikkovi ham. Xo'p, ikkovini hoji aka 25,5 dan kam bor. Ajoyib. Ikkovi 50 million so'mga ketdi mana Hamza, bitta gap Samarqandga. aytaymi, ukajonim? Aha. Rahmat, yaxshi aytyapsiz narxni. Bitta akamiz 48 million puli bor ekan. Yo'q, hoji aka. Bitta akamiz Yo'q. ashaddiy obunachimizni 48 million puli bor Yo'q, ekan. yo'q. Sotdik. Yo'q. Voy! Yo'q, hoji aka. Men aka, Yo'q, Angus hoji aka. quyuq ekan, bosib boryapti. Yo'q, shunaqa sizga, hoji aka, 50 million so'mga yetib boradi Samarqandga. 49 Yo'q, hoji aka. Uzib yuboraman shudan videoni, aka. Yo'q, shunaqa. Behazil uzib Yo'q, yuboraman. hoji aka, bizga ham nima emas, oson bo'lmayapti bu jonivorlar. Ha, unda yubormang, aka. Mollar ham Ha, yaxshi. nechi pul bosamiz hozir? 49,5 ga bo'lib Ya, o'zi 500 ming. Ha, bo'pti. Ko'ndirdim. Voy. Ko'ndirdim. Kesib yuborardim joylarni borib. Nima bo'ldi deb tushunmay ham qolardingiz, Ha, bo'pti, boshida. kesmasin mana. Xo'p, qani? Mana shu kichkintoyimiz o'tsa zo'r bo'lardi. Mana hozir mana shu Xo'p, kichkintoyga qancha beramiz? kichkintoyga 25 ga ham bor. 24 million so'mga ketaveradi, hoji aka. Aka, 23,5 beramiz. Ana Qizil belka bo'lganligi uchun. Qizil belka. Toza bo'lganligi uchun. Ketdimi? Yo'q, hoji aka. Ketdimi? Pichoq narxi. Ha, bo'pti, olsin. Olsin. Qorinni ko'ryapsizmi, janob Qoni zo'r degan. ekan. Xo'p, Qani? mana bu endi 4 ta katakandan turibdi, hoji aka. Ha. Mana bu yerda 4 ta katakandan turibdi. Voy, polvonligini qarang. Mana qarang. Ikkita to'qol, ikkita shoxligida. Ketib Ha, o'tib ketib qoladi. Sardarbek Katta qarab narsa turing, ha. ekan, ha? Ha, uchovi ham, to'rovi ham katta narsalar. Xo'p, To'rovi ham hamma to'g'risi necha bergan bo'lardi? To'rog'i 27 milliondan kam bor. 20, to'g'ri, akalar, hozir elda narx shunaqa. Hamidullo 26 ga sotib yuradi, to'g'rilasini. Ko'rmasin, bilmasin, bo'ldi. Buni lekin 28 lekin. Bilaman narxini. Bo'ldi, hoji aka, oldim deganiga ketdi 26 million. 26 million so'mdan, akalar, qarang. Maqsad sotish bu bo'ladi. Soni 12 bosh, Nechi bosh? 12 bosh. Hammasini men oldim degan joyga, hoji aka, Ha. Instagramga, YouTube'ga ham olib qo'yasiz. Hop. Bitta joyga 24,5 dan ketdi bitta joyga. 24,5 million so'mdan, akalar. 24,5 million so'm. O'zi Yana xayrli qilib beradi. to'rttasi 26 dan chiqdi. Aha. U Qolganlari 25. bitta Mickey Mouse 21 chiqdi, qolgani 23, 23,5, mana shunaqa 24 chiqdi. 24,5 dan yana xayrli qilib 24. beraman. Oldinga Samarqandgacha доставка si sekin. Ketdi 24 ga. Samarqandga Osin. ketdi 24 million. Mana qo'l. Osin mana bitta joyga. Baraka toping. Iloyim, mana osin mana. Bugungi sanamiz 24-iyul 2026. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqo'y mahallasida arzonchi Hamidullo ukamiz uylarida. Akalar, bu bola maqsadi dumalasa bo'ldi. Hali dunyo jahon shart Yo'q, emas. shart, molimiz ko'p, hoji aka. Yana mollarimiz Sotilsa kelyapti. bo'ldi. Bizga, hoji aka, kam-kam xo'ram, shuning uchun ko'ryapsiz. Sakrab Odamlarga o'tadi. o'xshab haftasiga 5 ta mol sotmaymiz, hoji aka. 50 ta mol Tugatamiz. sotamiz, yetaveradi bizga. Bo'ldi.